Assalomu alaykum aziz qarindoshlarim. Anliq hayot qanliga hoş geldinglar. Bugun "Men yaxshi, sen yaxshi" degan kitobningki eng oxirgi xulosa darsi, ya'ni 11-dars. Men qanday qilib "Men yaxshi, sen yaxshi" hayot qarashini qura olamiz degan dars. Endi biz oldingi darslarda 3 xil ego holati o'rgandik. Ya'ni ota-ona ego holati, bola ego holat va yitilgan ego holat deb. Ondan boshqa hayot ssenariyasini tushundik. Nemishqa o'xshash xatoliklarni takrorlaydiganligimizni ko'rdik. Psixologiyalik o'yinlarning qanday ishlaydiganligini bildik. Endi eng muhim savol, biz bularni bilgandan keyin hayotimizni qanday o'zgartira olamiz? Bu bugungi darsimizning maqsadi, ya'ni shu kitobning asosiy markaziy ideyasi. Endi biz buni tuvandagidek 5 xil nuqtaga yig'inchoqlab tushundira olamiz. Yani birincisi, biz o'tmishni tushunish orqali o'tmishning quli bo'lib qolmaslikni bilib oldik. Yani bolaligimiz bizga ta'sir qiladiganligi rost. Ammo u bizning kelgusimizni mangu belgilab qo'ymaydi. Kitobning muhim uchuri shuki, siz balalıqda bir senariyo yozgan bo'lishingiz mumkin, ammo cho'ng bo'lganda uni qayta yozish iqtidoringiz bor degan. Undaqda biz shu balalıqdagi senariyoni hamda qanday qaytadan yozib chiqamiz. Biz buni ikkinchi qadamda yitilgan holatni kuchaytirish orqali biz bu xil qaytadan yezib chiqish xizmatimizni amalga oshirishimiz kerak. Ya'ni bizning ichimizdagi ota-ona ego holati, bola ego holati va yitilgan ego holatidan iborat 3 xil ovoz bor. Kitobning qarashicha sağlam qarorlarninki ko'pinchisi shu yetilgan ego holatidan chiqadi. Shunga har qatim kuchlik hissiyot kelganda o'zingizdan so'rang. Ya'ni hozir men faktlarga asoslanyapmanmi yoki kona hissiyotlarimga asoslanyapmanmi? Shu birli savol nurg'un xatolikning oldini ola oladi. Undan boshqa uchinchi, o'zingizga yangi qaror bering. Ya'ni bolalikda balkim men yetarlik emas, ya'ni men yetarlik emas deganda mening bu yampaka, mesela yeterlik igiz emas, mening chiroyim yeterlik chiroyli emas, yoki mening ota-onam dehqon yoki boy emas, yeterlik puli yo'q, yoki mening aqlim boshqalarga yeterlik emas, men döt. Yoki mening ko'zim qismoq, yumuq degandek shundaq o'zimizning badan qiyofati, ota-onamizning kelib chiqishi, qatorliq atalmish boshqalardan tuvan turadigan selishtirma holatni men yetarlik emas deb qaraymiz. Mishada bu yetarlik emas, men yetarlik emas degan bizning bolaligimizda
şekillengen bir hata bo'lgan bir hukmning birisi. Yani bunu biz buni men yeterlik emas deb bir jumlaga yig'inchoqladik. İkinci, men xato qilsam bo'lmaydi, ya'ni xatolik sodir qilsam bo'lmaydi degan yana bir aqida bor. Ondan başqa üçüncü, hech kimga ishonmasligim kerak degan. Mushundaq ichki qarorlarni biz bolaligimizda qabul qilib olgan bo'lishimiz mumkin. Ammo bugun cho'ng odam bo'lish sifatimiz bilan hamda biz yangidan qaror chiqara olamiz. Masalan, men xatoliklarimdan o'rgana olmayman. Ondan başqa men qimmatlik inson. Yani ondan başqa boshqalar bilan sog'lom munosabat qura olmayman degandek yangidan qarorlarni chiqara olamiz. Endi 4-qadamda o'zingizni va boshqalarni qabul qiling. Yani I am okay, you're okay deganlik men mükemmel deganlik emas. Yoki boshqalar faqat xatolik sodir qilmaydi deganlik emas. Balki bu hammamiz xatolik sodir qilishimiz mumkin, ammo hammamiz hurmatga va qimmatga loyiq degan qarash. Biz mushu qarashni tunib yetgan vaqtida o'zimizni va boshqalarni qabul qila olamiz. Hamda 5-chi, o'zgarish kichik qadamlardan boshlanadi. Ko'pincha vaqtlarda nurg'un kishilar bir kunning o'zidan butunlay o'zgarib ketishni orzu qiladi. Hozirlam, darhollam, chopsan, tezroq bo'lsa ekan deb oldiraymiz. Ammo haqiqiy o'zgarish shunday bo'lmaydi. Bugun bir yaxshi qaror beramiz, erta bir yaxshi so'z beramiz, keyingi kuni bir yaxshi odat etildiramiz. Mana shu kichik qadamlar bilan bora o'zgarish yasaymiz. Undaqda biz bugungi darsga asosan sizlarga men tuvandagidek bir mashqni o'rlashtiraman. Ya'ni bir varaqni o'ttirdan ikkiga ayirib, bir tarafiga mening ko'ni qarorlarim deb yozing. Ya'ni bir tarafiga mening yangi qarorlarim deb yozing. Hamda bu ko'ni qarorlarim degan tarafga men qila olmayman. Men hargiz yetarlik emas. Hamma odam meni tashlab ketadi degan 3 jumlani yozing. Hamda men yangi qarorlarim degan tarafga men o'rganish orqali o'sib ketaman. Men qimmatlik, men ishonchlik munosabat qura olmayman degan bu 3 jumlani yozing. Shuning bilan buni ko'zga ko'rinadigan bir yerga qo'yib qo'ysangiz bo'ladi. Buni har kuni bir qatam o'qib chiqishni davomlashtiring. Do'stim, qarindoshlarim, mening kuchli tavsiyasim bu mashqni har kuni bir qatam uzun mezgil davomlashtirsak, buning unumi nihoyat yaxshi bo'ladi. Shuning men bu mashqni sizlarga nihoyat kuchli tavsiya qilaman. Shuning bilan bugungi xulosa kitobning eng cho'ng uchuri bizga shuni bildirdiki, hayotingizning birinchi babini siz yozmagan bo'lishingiz mumkin. Ammo keyingi bablarini yozish sizning qo'lingizda.
siz o'tmishning mas'uli bo'lishingiz mumkin, ammo kelgusingizning avtori bo'la olasiz. Endi biz shuna bilan bu yurishlik bütün bir yurish kitobni xulosalab tövendekidek bir cümle söz bilan oxirlashtirishga bo'ladi. Yani I am okay, you're okay degan bu kitobni biz mundaq bir cümle so'zga chiqinchaqlaymiz. O'zingizni qadrlang, boshqalarni qadrlang. O'tmishni tushuning, ammo uning quli bo'lib qolmang. Har kuni angliq tanlash qilish orqali yangi hayot qura olasiz. Xo'sh do'stlarim, amsa bugun 11-ci darsimiz tugadi. Shuning bilan butkul mushu I am okay, you're okay degan kitobninki 11 yurishlik darsi mishada oyoqlashdi. Hamda kelar qatimliq darslarga, men texdim muhim mushu darsning to'liqlamasi bo'lgan. Yani bu bir kitap orqali biz psixologiyaniki nazariyaviy bilimlarni egalladik. Hamda amaliy turmushimizda apchil misol bilan ifodalangan bir muhim kitap var. Onun ismi Uyg'urcha tarjima qilsak, Paqaning psixologiyalik maslahat so'rashi, ya'ni Paqaning psixolog bilan ko'rishishi desek bo'ladi. Paqaning psixologiyalik maslahat berishi degan bir kitap var. Mushu kitobni sizlarga mushu yuqorida men tunishtirgan kitobga o'xshash 10 necha xil darslik tuzish orqali birdan bir tunishtirib o'taman. Buning bilan bu ikki kitob bir-birini to'liqlab, balkim bizningki tushunishimizni cho'nqurlashtirishiga muhim to'kib qo'shib qolsa ajib emas deb qarayman. Xo'sh, hamsi do'stlarim, kelar qatimliq darsimizgacha omon bo'linglar. Allohga emanet.